Assalomu alaykum hamilaga. Bu video vlogda 3ds Max uchun Corona renderni litsenziyasini qanaqa qilib sotib olish haqida gaplashamiz. O'zi bu bunaqa video qilgan edim. YouTube Afterski sabablarga ko'ra o'sha videoni o'chirib tashlagan ekan. Mani o'zimda ham o'sha video saqlanmagan edi. O'shaning uchun hozir yana qaytadan yozishga возможность bo'lib qoldi i undan tashqari ko'pchilik qiziqayotganligi sababli mana shu videoni yozishga ahd qildim, qaror qildim. Hammamizga xayrli barakatli bo'lsin. Xo'p. Ham bizga o'tgan safargi videoda ko'rsatilgan etaplar sal ozgincha o'zgartirilgan, interfeyslar o'zgargan. Xabaringiz bo'lsa kerak, Corona renderlarni Chaos Group sotib oldi desak ham bo'laveradi endi bilmayman Alloh alam. Xullas oldin o'sha Corona bo'lib chiqardi, hozir Chaos Corona bo'lib chiqyapti. Masalan, hozir qaraymiz, bu yoqda Max 23 da ham renderer bo'limini Corona'ga o'tkazib ko'ramiz. Interfeys ozgina o'zgargan, bu yoqda litsenziya naqalari, tak masalan Chaos Corona bo'lib chiqyapti mana ko'rayotganingizdek. Oldin Corona render bo'lsa, hozir Chaos Corona. Open license server deydigan bo'lsak, bu yoqda mana litsenziyaning serverni ochib beryapti. Xo'p, yana o'sha naqaga qaytamiz. Tak, bizga mana bu yerda bo'lsa degan bo'lsak, bu nimaga? Xo'p, bu narsalarga uje temaganingiz ma'qul. Xo'p. Biz bu dars ko'ramiz, bu videoda ko'ramiz, mana shunaqa litsenziyani olishi qanaqa bo'lishini ko'ramiz. Birinchi navbatda o'sha coronarenderer.com saytiga kiramiz. Kirib turib, bu yerda masalan har xil naqalari bor. Buy now bosamiz. Va mana bu yerda prices licensing etapiga o'tadi. Kommerchiski bu polni hech qanaqa cheklovlarsiz. O'zi umuman cheklov yo'q. Daje Corona'ni 45 kunlik litsenziyasida ham, probni litsenziyasida ham kommerchiy va hech qanaqa cheklovlarsiz. Shundoq probiga foydalanib ko'rishingiz mumkin. Xo'p. 280 yevro bo'lar ekan. Yiliga mana bunaqa oyiga bo'lsa 40 yevrodan to'g'ri kelar ekan, adashib qolsam. Cho'tasam, tushunarsiz. No, bu bizaga hozir aynan bu versiya, bu litsenziya qiziq emas. Mana bizaga educational qiziq bo'ladi. Yiliga 40 yevro deb bo'lar ekan. 40 yevro, masalan, hozir euro to USD deydigan bo'lsa, 40 yevro bizada primerni 41-42 dollarlar atrofi bo'lar ekan. Xo'p. Mana buni olishimiz uchun nima ish qilishimiz kerak bo'ladi. Birinchi navbatda o'qiydigan joylardan studentski bilet bo'lish kerak, talabalik guvohnomasi. Masalan, birinchi kurs bo'lsa bitta pechat, ikkinchi kurs bo'lsa ikkita pechat, uchinchi kurs bo'lsa uchta pechat qo'yilgan bo'lishi kerak bo'ladi obvezatelni. 4-chi kurslarni rekomendovat qila olmayman, chunki 4-chi kurs bo'lsa bo'ladi, faqat birinchi semestrida o'qiyotganlar bo'lsa olsa bo'ladi. Lekin asosan o'sha 3-chi kursgacha bemalol lana qilsanglar bo'ladi, chunki masalan verifikatsiyadan o'tmasligi mumkin, tekshiruv jarayonida balki o'tib ketishi ham mumkin. Endi tavakkal qilib ko'rasiz. Mana bu yerda buy now bosiladi. Buy now bosilgan paytda mana bunaqa holat yuzaga keladi bizga. Betga polni continue Google orqali kiraman va masalan o'zimni shogirdni elektronli pochtasini kirgizaman. Va bizga mana bunaqa okno keladi. Student ili educator. Biz studentni tanlaymiz. Mana bu yerda uje polni anaqalarini yozib, universitet oliygohini nomini yozib, qayerda joylashgani va mana bu yerda choose file'ga etib qo'yganda JPEG, PNG yoki PDF qilib studentskini skaner variantini joylashingiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda additional'ga men studentman, menga studentski litsenziya kerak degan holatda inglizchalab yozib qo'yib submit qilsangiz bo'ldi. Submit qilgandan keyin o'zi to'lov jarayoniga o'tadi. Billingga o'tadi. Masalan, billingga o'tgan paytda nima desam bo'ladi? Chetda 40 dollarni ko'rsatib qo'yadi. Tak, hozir masalan, biz
kanalga tashlanganligi bo'yicha davom ettiramiz. Mana mamlaka joy uje bizda. Video qilib olgan edim. Shunday bo'ladi de. Mana bu uje Karzinaga o'tib ketadi. Karzinada 45 dollar ko'rsatdi mana. Hop, yaqinlashtirib ko'rsatilgan joy bor mana. 45 dollar ko'rsatilinadi va polnisti o'sha 45 dollar to'lagan holat iladi. Bemalol 1 yilga Corona renderer student litsenziyada foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Va mana bu pastda informatsiya kiritiladi. Imya, familiya, hammasi o'sha INN shart emas. Mana bu yerda pochtaviy indeksga o'zingizlarning qaysi tumanda bo'lsangiz, qaysi viloyatda bo'lsangiz, o'sha viloyatdagi mana qani indeksi kirgizilinadi. Masalan, yozamiz biz, demak, Toshkent shahar, Toshkent, Yunusobod. Yunusobod pochta indeksi deb qidiramiz. Mana bu yerda Golden Page deb chiqib kelyapti. Mana ko'rayotganingiz Yunusobodskiy. Star emas, novini kirgizishingiz kerak bo'ladi. Masalan, deylik, keyingi, deylik, Shayxontohuriylik, Chilonzor, Mirobod yoki bo'lmasa viloyatdan masalan har xil qidirib ko'rishimiz mumkin. Kompaniya rubrika telefon. Tak, viloyatdan qidiradigan bo'lsak, deylik, Urganch. Urganch tumani pochta indeksi. Kiramiz, masalan, mana Urganch mashina kirgizish, novisini, novi indeksi kirgizishingiz kerak bo'ladi. Endi masalan o'zingizlarni yashayotgan joylarga yaqinroq joyda kirgizishingizni tavsiya qilaman. Masalan, deylik, Bog'ot tumanida, masalan, Ittifoq. Nima deydi masalan buni? Mafayama, Ofayama shunaqa bo'ladigan bo'lsa, mashina kirgizishingiz kerak bo'ladi. Shunaqa. Xo'p, uje bu yog'ini tushuntirdim va videoga qaytamiz. Videoda uje spasob оплата degan joy bor pastroqda va mana Visa i Mastercard polnisti o'sha Mastercard vizalarni anaqalarini kirgizasizlar, danniylarini, mana bu yerda zashidni kod, CVV degan narsalari bor. O'sha narsalarni polni to'liq kirgizgandan keyin продолжит bosiladi va o'zi avtomatik tarzda dollarni yevroga konvert qilib, sizlardan yechib oladi. Yechib olgandan keyin uje balkim tekshirishi mumkin, balkim tekshirmasligi ham mumkin. O'sha litsenziyalar uje ishchi holatga o'tadi. Xo'p, undan tashqari aytishimiz kerak bo'lgan narsa, hop, hozir davomini ko'ramiz. Uje kirgizish ko'rsatilgan. Tak, elektron pochtani ham obязательно naqd turishingiz kerak bo'ladi. Tekshirib ko'rib turishingiz kerak bo'ladi. Hozir men uje litsenziya olingan akkauntdan kiraman. Hop, Google'ga o'tib. Endi bu narsalarni hech qaysisini yopib yoki yashirincha qilayotganim yo'q. Hammasi shunday ochiq oyda, ayrim bir videolarda mana bu akkauntlarga nuqtalar qo'yib qo'ygan bo'ladi, xira prozrachniy nimadir qo'yib qo'ygan bo'ladi, nima deydi, matviy qilib. Xullas, shunaqa narsa qilmayman, prosta ochiq oydan ko'rishingiz uchun. Mana uje active products'ni, mana uje Corona Render 3DS Max educational litsenziya turibdi. Product history yotsam, aytgandek har oy o'zi avtomatik tarzda yengillab boradi. Avtomatik tarzda yengillab borganligi sababli sizlar 1 yillik to'lovingizlar uje oyma-oy o'tib boraveradi, muammosiz. Keyin umuman uje track boshqa degan narsalarni unutib yuborsangiz ham bo'ladi. Eng qiziq joyi send report degan narsani bemalol qo'rqmasdan bossangiz bo'ladi. Shunaqa. Xo'p, undan tashqari, tak, endi qiziqib ko'ramiz, xudo xolisi, Vireyga. Hop, bu yerda hozir Corona 3DS Max'ga o'tadigan bo'lsak, mana uje bizda, hop, render 2 ta. Tak, 2 bu available. Hop, 4 oy qolgan uje tugashiga. Bu yerda hozir onlayn 2 ta, 2 ta, 2 ta. Nega 2 taligini tushunmadim. Ha, render node ekan bu. Bu yerda bitta odam o'g'illarni ishlata oladi, masalan, experience cheklanmagan holat. In use hozir ishlayotgan jarayonda, masalan, hozir administrator bu mana personalni kompyuterim va IP adresi. Shunaqa holatda
nima desam bo'ladi? Deb sotib olsanglar bo'ladi. Undan tashqari Redshift ni ham sotib olganman. Mahon ga kiramiz. Plan and pricing degan bo'lim. Masalan, birinchi ochiladi bizda Mahonni mana Maxon 1 nomli o'sha page ochiladi bizda. Vo mamlakang har xil. Ular bilan i Redshift mana masalan. Hop, bu yerda buy ga o'tsa, plan pricing ga o'tadi. Uje qarasay, masalan, Maxon 1 o'zi oyiga 112 evrodan bo'lar ekan. Buning ichida nimalar bo'ladi? Masalan, plan details ga o'tadigan bo'lsak, butun boshli Maxon kompaniyasining hamma produktlarini shu bitta litsenziyaga qo'yib qo'yar ekan. Hop, bu yerda Cinema 4D'den o'zida faqat Cinema'ning o'zi va 5ta Team Render Node bor ekan. Online tutoriallar, kutubxonalar, resurslarni ham berar ekan. Xo'p, Red Giant tuji bizga kelmas, Redshift bizga qiziqroq. Redshift o'tadigan bo'lsa, Cinema, Maya, Max, Houdini, Katana, Blender uchun multiple instance 8 GPUs. Ya'ni bitta kompyuterda adashmasam 8 tadan ortiq video karta orqali ishlatsa bo'lar ekan. Endi bilmadim, qanaqa tushundim, to'g'ri tushundimmi bilmayman, xullas. Va ZBrush masala qiziqishimiz kerak bo'lishi mumkin. ZBrush litsenziyasi ham shunaqa. Endi bizaga student teachers bo'limiga o'tamiz. Maxon 1 nomli bitta anaqamizni ko'rsatadi. Kivuto orqali sotib olsak bo'ladi. Buning ichiga nimalar kiradi? Qaraymiz. Cinema 4D, Redshift, Redshift, Universe, ZBrush, All Maxon Great Products in bitta paket ichida butun boshli Maxonni produktlari, ya'ni produktlari 6 oy davomida ishlaydi, litsenziyalar bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Bu haqida albatta alohida video qilamiz, xudo xolisi. Shu bo'yicha videoyimizni yakunlaymiz. Hammalarga rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Aytganimdek bitta narsani ko'rsatishim kerak bo'ladi. Xuddi bu yerda chiqqan narsa, mana bu sotib olingandan keyin bu tomonda ham hatto uje aytibdi, bu available shunaqa holatda uje render node beradi buni ham. Uje hozir ishlayapti. Kompyuterni o'zida сразу litsenziya ishlayapti. Mana shunaqa narsa chiqsa, sizlarning kompyuteringizda ishlayveradi bemalol xohlagancha. Va Max'ga qaytadigan bo'lsak, masalan, hozir 2021 Max'da Corona 6 turibdi, lekin xuddi o'sha litsenziya ishlayapti. 2023 Max'da Corona 8 turibdi. Va bunda ham xuddi o'sha litsenziya ishlayapti. Shu bilan bugungi videoyimizni yakunlaymiz. Video yoqqan bo'lsa like, comment, podpiska. Undan tashqari qanaqadir fikr va taklifingiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol Telegramda Arch Motion guruhimizga yozib taklifingiz bo'lsa, bildirishingiz mumkin. Hammalarga rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Hozircha stop.